İkide yonma-yon hovli so'ragan mijozlarimiz uchun bugun bizda yangi obyektimiz assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Yangi obyektimiz Olmazor tumani Karima mahallasida joylashgan 3 sotix binolarimiz bo'lsa 400 kvadratli bino. Kiruvrishidan boshlab hozir sizlarga video obzorini qilib beraman. Bu yon tarafimizda kiruvrish vhodnoy darvozamiz, ya'ni avtomatik darvozamiz o'rnatilgan. Shunda yonimizda bo'lsa kiruvrish vhodnoy eshigimiz qilingan va kirib kelishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bo'lsa yozgi oshxonamiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek uzuni mana mana shunaqa katta vichishkalari bilan qilingan. O'choq qozonlarimiz qo'yilgan. Yonida barbekyu zona, bu yerda bo'lsa moykalari o'zini qo'yilgan. Shunda hovlimizni, yozgi oshxonamizni yonida bu yerda tapchanimizni qo'yish uchun joyimiz qoldirilgan. Keyin bo'lsa darvozamizdan bemalol 3ta mashina hovlimizni ichiga kiradi. Keyin bu yerda o'rtada kichkinagina zilonna zonamiz joylashgan va kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa tashqari tarafimiz uchun sanuzilimiz joylashgan. Bu yerda bitta sanuzilimiz joylashgan. Keyin bu yon tarafimizdan bo'lsa binoimizni ko'rinishi 3 qavat podval 1-chi va 2-chi qavatlarimiz umumiy 400 kvadratli maydon. Juda chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsin. Albatta qanaqa chiqqanini kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Bu yon burchakdan hovlimizni ko'rinishi oppoq rangli fasadimizga tonnit qilib to'kinlarimizni qilingani albatta juda chiroyli chiqqan. Endi hozir men sizlarga planirovkamizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu yerda oshxonamizga ham ko'cha tarafdan kirsa bo'ladi, ko'rayotganingizdek va o'rtada glavni eshigimizdan ham binoimizga kirsa bo'ladi. Qani bismillahir rohmanir rohim. Shundoq kirishimiz bilan chap qo'limizda ko'rayotganingizdek o'zini mana mana shunaqa встроенный мебель qo'yilgan. Keyin kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa bitta katta hovlimiz joylashgan. Bitta katta bu yoqda hol, oilaviy повседневный dam olib o'tiradigan joy. Hovlimizni oynalari bu yerda ko'rayotganingizdek hovlimiz tarafiga qaragan panoramali oynalarimiz qilingan. Bu yon burchakdan ko'rinishi pataloglarimizni ko'rayotganingizdek chetlari mana shunaqa naqshli qilib juda chiroyli chiqqan. Keyingi xonamiz bo'lsa shundoq kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan. Bu yerda oshxonamiz qilingan. Oshxonamizni ham oynalari hovlimizni ichiga qaragan. Ko'rayotganingizdek mana shunaqa katta panoramali oynalar qilingan. Bu yon tarafi bo'lsa o'sha boy ko'rsatib o'tganimizdek ko'cha tarafdan kirsa bo'ladigan eshigimiz qoldirilgan. Oshxonamizni bemalol bu yerda ovqat tayyorlab, ya'ni oshxonamizni jihozi qo'yilsa, ya'ni yasalsa, yonida bemalol ovqat tayyorlab ovqatlanadigan sharoitlari bor. Bu yerda televizorimiz uchun antennalari, Wi-Fi'imiz uchun hamma sharoitlari qoldirib ketilgan. Bu ikinci qavatga chiqurishimiz shunda yonida bo'lsa podvalga tushurishimiz qoldirilgan. Keyin shunda kirib kelishimiz bilan bo'lsa to'g'rimizda bitta zalimiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek zalimizning eshiklari mana shunaqa oynali qilingan. Bu bo'lsa zalimizning ko'rinishi. Bitta katta zal, zalimizni oynalari bo'lsa shunda orqa hovliga qaragan. Orqada kichkinagina hovlimiz qoldirilgan. U hovlimizdan ya'ni yorug'lik kiradi, havo aylanadi, bemalol xonamizni proveterit qilib foydalansa bo'ladi. Keyin shunda kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa bitta kabinet uchun mo'ljallangan xonamiz. Bitta kichkinagina xonamiz joylashgan. Ofis yoki kabinet qo'yish uchun bu xonamiz. Keyin birinchi qavatimiz uchun bu yerda razdelli sanuzilimiz joylashgan. Bu sanuzilimiz bu yerda ko'rayotganingizdek unitazlarimiz qo'yilgan va shundoq yonida bo'lsa o'zini dushvayasi bilan qilingan bu dush kabinasi.
Keyin shunda bu yo'lagimizda to'pli polimizani kollektorlari joylashgan va bu keyingi xonamiz bo'lsa, birinchi qavatimiz uchun spanlamiz joylashgan. Birinchi qavatimiz uchun bitta katta spanlamiz joylashgan, ko'rayotganingizdek. Birinchi qavatimizdan o'zida bitta hol, bitta kabinet, bitta spanla, bitta zal va bitta oshxonamiz bo'ldi. Endi bo'lsa hozir ikkinchi qavatni men sizlarga ko'rsatib o'taman. Zinalarimizni ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa podsvetkalarimiz qilingan. Chuqur ush yo'ligimiz bo'lsa mana mana shunaqa qop-qora qilib devorimiz juda chiroyli chiqqan. Ikkinchi qavatga chuqur ushimiz. Shunda ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'rtada kichkinagina holimiz joylashgan. O'rtada kichkinagina hol. Keyin shunda chiqqanimizda chap qo'limizda bo'lsa bitta garderobning xonamiz joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu ikkinchi qavatimiz uchun bitta katta zalimiz joylashgan. Ya'ni kimgadir ikkita zal kerak bo'ladigan bo'lsa, birinchi qavatimizda bitta zal va ikkinchi qavatimizda bitta zalimiz joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ota-onalarimiz uchun mo'ljallangan spanlamiz. Bu spanlamizani o'zini ichida dushvayasi va sanuzeli joylashgan. Keyin ikkinchi qavatimizda ham bu yerda razdelni sanuzelimiz joylashgan. Bu xonamiz bo'lsa, yonida shunday razdelni sanuzelimizdan yonida bo'lsa, vannasi o'zini joylashgan. İkinci kavatımızı deyip üçüncü spanlamızı. Ve ikinci kavatımızı deyip tortuncu honamızı. İkinci qavatimizdan o'zida 4 ta xona joylashgan. Agar xohlasangiz 4 ta spanli qilib foydalansangiz bo'ladi. Yoki kimgadir ikkinchi qavatda zal kerak bo'ladigan bo'lsa, 3 ta spanli va 1 ta zal qilib foydalansangiz bo'ladi bemalol. Uyimizning tagi to'liq podval. Hozir men sizlarga podvalimizni ko'rsatib o'taman. Mana qaranglar, attenkasini juda chiroyli atrajat qilyapti. Pastga tushirishimizni ko'rayotganingizdek devorimiz. Uyimizning tagida podvalimiz xonalarga bo'linmagan, ya'ni bemalol o'zingizga moslab bo'lib olsangiz bo'ladi. Misol uchun kinoteatr, sport zal kerak bo'ladigan bo'lsa, podvalimizni o'zingizga moslab bo'lib olsangiz bo'ladi. Podvalimizga tushirishimiz. Ya'ni zinalarimizning podsvetkasi shu ko'rayotganingizdek tepa qavatimizdan boshlab pastki qavatimizgacha bo'yotdi. Juda chiroyli bo'lib tushyapti podsvetkalarimiz. Uyimizning tagi mana shu to'liq podvol ko'rayotganingizdek. Zinamizdan tushib kelaverishimizda xonalarga bo'linmagan. Bir yo tarafimizni bemalol mana mana shu tarafimizni kinoteatr, bu yon tarafimizni bemalol sport zal qilib bo'lib olsangiz bo'ladi. O'zingizga moslab, bu yerda ko'rayotganingizdek o'zini oynalari qoldirib ketilgan. Bu eshigimiz bo'lsa tashqari tarafdan, ya'ni hovlimiz tarafdan podvalimizga tushirish eshigimiz. Bu mana hovlimiz tarafdan pastga podvalimizga, ya'ni podvalimizga tushiradigan zinamiz. Shunda tushishimiz bilan
Botta ko'rayotgan yildagi uyimizni, mana ya'ni mana shu 400 kvadratli binoni istadigan tizim joylashgan bu yerda. Hammasi ko'rayotgan yildagi mana shunaqa granitni qilingan. Uyimizni isitish tizimi, ya'ni kachelnisi joylashgan xonamiz bu yerda. Keyin podvalimizda bitta prochnoy komnatamiz ham joylashgan. Uyimizni podval qismida bu yerda mana prochnoy komnatamiz joylashgan. Bu xonamiz bo'lsa uyimizni bitta xolodni komnatasi. Kichkinagina bitta xolodni komnatamiz qilingan. Va orqa hovliga chiqadigan eshigimizni qoldirib ketilgan. Bu yerda orqa hovlimiz qoldirilgan, ko'rayotgan yildagi bu yerga quyosh tushadi, ya'ni yorug'lik tushadi, havo aylanadi, bemalol podvolimizni, ya'ni uyimizni podvolini ham bemalol provetris qilib havosini almashtirsangiz bo'ladi. Bu obyekt sotilyapti, Olmazor tumani Karima mahallasida joylashgan. 3 sotixli hovli binoyimiz bo'lsa 400 kvadratli bino sotilyapti. Mana shu telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, yana to'liq ma'lumot to'g'risida. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. 2ta yonma-yon yangi hovli qidirganlar uchun bitta idealni taklifimiz.